Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Kalen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve inne su'el huluki yufsidul amele kema yufsidul hallul asel. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki yaman huluk yaxshi amelini buzadı. Kandayin ki asalini sirke buzganidek. Asal o'zi shirin. Yesangiz rohat ko'rasiz, maza qilasiz, dardingizga shifo bo'ladi. Lekin o'sha asalga bir qoshiqmidi yoki bir piyola sirka tushib ketsin, endi u asal foyda bermaydi. Xuddi shunday qilayotgan ishlarimiz, amallarimiz go'zal, jannatga olib kiradigan amallar u, lekin axloqimiz buzuq bo'lsa, u amalimizni bekor qiladi. Bu nima degani? Savob ish qilsak, minnat qilsak. Ey, sen men bo'lmaganda bir tin eding, hech kim emas eding deb. Bechoraning qalbini og'ritdi. Yo qilganimizni riyo qilsak, voy men anaqa qilib qo'ydim, men anaqa qilib qo'ydim, otamga xudoy qilib qo'ydim, onamga u qildim, bu qildim desa-yu riyo qilib etsa. Insonlar o'rtasida qilingan yaxshiliklarni aytib, o'zgalardan o'zini ustun ko'radigan bo'lsa, asalga sirka tushgandek uni amali ham bekor bo'ladi. Shu uchun men yuqorida aytgan har bir amal bu o'zimga tegishli gap. Nasihat qilmayapman, eslatyapman. O'zimga aytayapman va sizlarga ham aytaman. Qilgan amalingizni bekor bo'lmasligi uchun riyodan uzoq bo'ling. Minnatdan uzoq bo'ling. Dil ozorligidan uzoq bo'ling. Mayli, u insondir, xato qilib sizni qilgan yaxshiligingizni bilmayotgandir, Xudo bilib turibdi. Suvga ot deydi bug'doyni, bilsa baliq, bilmasa xoliq deydi. Bilsa bilsin, bilmasa Alloh bilib turibdi. Shu uchun azizlar, musulmonchiligimizda savob amallarga targ'ib boru, uning ortidan minnat, riyo va shunga o'xshash ishlar bilan savobni ketqizib qo'ymaslik uchun ham ogohlantirish bor. Allohdan so'raylik, hammamiz o'zi rozi bo'laydigan, mu'minlarga, musulmonlarga manfaati yetadigan, Alloh bizni yaxshi ko'rib Jabroil alayhissalomga va butun samo va yerdagi mahluqot va mavjudotlarga nomma-nom G'aybulla, Mahmud, Ahmad yoki Habibulloh deb otimizni aytib, yaxshi ko'rishni izhor qilsin. Alloh hammamizni o'shalar qatoriga qo'shsin.